Toshkentlikmisiz aka? Voy aka, Toshkentni kindudanman u. Sherni rashkini keltiraman deb qo'ylarga qarash nechi pul bul bul. Tushunasiz aka? Hidi kelyapti, Magicga. Ha? Ha? Ada, men bugun uyga bora olmayman. Родной imni topib oldim jalla. Yemi? Kiymasang ham menga giyalak etsang tashlab qo'y. Qiyirdaliging bilib o'tirayman sani. Hamsoya, tayyor bo'lib to'xtang, bitta joyga raketa uchirish kerak. Tushundingizmi? E aka, adam вообще mani maziga qo'yaradilar, tushunyapsizmi jalla? O'tga borsam, bo'tga borsam, mana bunaqalar qilsam gapirib tashlayveradilar. Bitta hamsoyamiz ham bor bizani. Uyga kelaveradi постоянно, tushunyapsizmi? Sanmi mani o'g'lim buzib yurgan? Yo'q, e, o'zi keldi oldimga, tanimaymanmi o'g'lingiz? Mehmonmisan? Ha, mehmonman. Yur qani uya, gap bu. San arqamdan yur, tushundingmi? Zokir, ke bacham, ke, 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 asal bacham, ke, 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 ke. Uy, san san. Ey, hamsoya, uni urmang, mehmon u, mehmon. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Qani kiring qani mehmon? Endi jiyan, mana sen normalni bachaga o'xshayapsan. Soching o'sgan emas, usti boshing normalni. Nimaga bizni bacha bunaqa? Magic o'zi yaxshi joy. Bu tashqarida tekti bolalar bordi, o'shani tarbiya olib qo'ygan bolangiz. Ana hamsi, ana Magic dedi. Mana sani gapirishing normalda, jiyan. Nimaga mani bacham bunaqa gapiradi? Gapir, gapir bitta. Nimani gapirtiryapsizlar, ada jalla? Ana, ko'rdingmi? Ko'rdingmi? Toshkentda hech kim adasiga unaqa gapirmaydi, aka. Bu endi qanaqadir videolarni ko'rib, qabristonskilardan tarbiya oldi-da. Ana hamsi, ana qabristонскиlarga qo'shilar o'g'ling. O'g'lingiz suyagini abdini go'shtini abdini qilaman. Ber aka. Mana qara jiyan, sana mana unaqa beqiliq raqslardan qilib bilasanmi, o'ynay bilasanmi? Aka, erkak kishini o'ynagani o'lgani, men o'ynamayman. Молодец. Endi bizni bachaga qara, bunga qara. Tavba qildim. Jilli bu, jilli. Ruxsat bering. Bitta uring o'g'lingizni iltimos, maylimi? Nima deysiz hamsoya? To'g'risi hamsi, o'zim yomon urasim kelyapti. Mayli, mehmon hurmati bor. Sosin bitta. Давай. Yaxshi. Ichiga uring, ichiga.